Men hadis bilaman, menga mazhab kerak yo'q degan ukalar eshitib qo'yinglar. Imom Shofiy, to'rada mazhab boshlari hadis ilmida ummon dengiz bo'lgan. Hadis turibdi, nima qilaman men mazhabni demagan, naborot o'zlari mazhab boshlashgan. Tushunarlimi? Nimaga sizlar Hanafi mazhabini ushlaysizlar, Hanafi aqidasini ushlamaysizlar? Nima deyapsan uka? Sen tushunyapsanmi o'zi nima deyotganingni? Ilmsizlik, ilmsiz odam o'ziga shunaqa bir yomonlikni qilib oladiki, dushmani ham qila olmas edi uni. Tushunarlimi? Dushmani ham unga qila olmaydigan yomonlikni ilmsiz odam o'zi qilib oladi. Problema nimada? O'sha yomonlikni qilayotganligini tushunmayapti. So'zimizni nihoyasida aytamiz, odamlar to'rt xil bo'ladi dedi hukmolar. Diqqat qilib turinglar, shu to'rt odam bittasi siz bilan men. Birinchi odam, u biladi, bilishini ham biladi. Bu olim, bunga ergashinglar. Ikkinchisi, biladi, lekin unutib qo'ygan. Biladi, unutib qo'ygan. Bu g'ofil, bunga eslatinglar. Uchinchisi, bilmaydi, lekin bilmasligini biladi. Bilmaydi va bilmasligini biladi, ilmsizligini. Bunga